O'zbek tili bu mening tilim. U menga fikrimni ayta olishimda, kitob o'qishimda, harflarni tanishimda, rasm chizishimda, vatanimni ko'proq bilishimda yordam beradi. O'zbek tili bu onajonim aytgan alla. U tushuntirib bera olmaydigan, faqat his qila oladigan tuyg'u. O'zbek tili bu dadajonim aytgan ertak. Ertaklar eshitib yaxshilik, izgulik, sabr, sadoqat nima ekanini bilib olaman. O'zbek tili bu mening maktabim. Unda bolalar bilan tanishib do'stlashaman. Do'stlarim bilan bahslashaman. Darsda fikrimni bayon etaman. O'zbek tili bu mening mahallam. Unda bolalar bilan xotirjam o'ynayman. Tabassum ulashaman. O'zbek tili bu ona vatanim. Men vatanimni dunyoga tanitishda shu tildan foydalanaman. Shu tilda ta'riflayman. Shu tilda kuylayman. O'zbek tili bu jahon tilidir. Kelajakda butun dunyo so'zlashishni istab qoladigan til. Uning rang-barangligi kamalak kabidir. U menga bobolarimdan meros. Uni asrab sofligicha saqlash mening burchim. Uning go'zalligini va ma'nolarga boy ekanini dunyoga tanitish vazifamdir. Men sof o'zbek tiliga ha deyman. Sizchi?